assalomu alaykum hammaga shirin dunyo kanaliga xush kelibsiz bugun oson va tez tayyor bo'ladigan ajoyib nonushta işte tayyorlaymiz Juda ham mazali to'yimli yumshoqqina chiqadi Bir birpasda tayyor bo'lib bir birpasda yeyilib tugab ketadi kattaroq chuqurroq qadishimizga 3 dona tuxum 2 osh qoshiqda smetana qo'shamiz smetanani o'rniga oddiy suyuq qatiq ishlatishimiz mumkin 60 ml o'simlik yog'i qo'shamiz va choy qoshiqda tuz solamiz tuzni hamma o'zini tabiga ko'ra qo'shishi mumkin endi yaxshilab bir xil massa bo'lgunigacha aralashtirib olamiz mana yaxshilab aralashtirib bo'ldik tayyor massamizni ustiga unni elakdan o'tkazib qo'shamiz taxminan 7-8 osh qoshiq atrofida un ketadi Yani, yoki, karab, kemrak, yoki, yana yanayam masalliqlarimizni yoki unni turiga qarab unimizni miqdori o'zgarishi mumkin biroz kamroq yoki biroz ko'proq ketishi mumkin un qo'shganimizdan keyin yana yaxshilab aralashtirib olishimiz kerak unni qumoqlari qolmasin bir xil silliq suyuq massa bo'lishi kerak tayyor aralashmamizni ustiga 500 ml sutni oz az ozdan qo'shib yana aralashtirishda davom etamiz Suyuk massamiz e, e, bir xilda chiroyli bo'lib chiqishi uchun sutni ikki uch marotaba bo'lib soldim xamirini tayyorlash jarayoni ko'p vaqt olmaydi taxminan uch to'rt yoki 2-3 minut atrofida vaqtimiz ketadi birpasda tayyor bo'ladi mana sutni hammasini qo'shib yana aralashtirib oldim endi tayyor massamizni ustiga oldindan to'g'rab tayyorlab qo'yilgan ko'katlar bilan kalbasa qo'shamiz xohishga ko'ra bu ukrop bilan yashil piyoz va kalbasani mayda qilib to'g'ralgandan qo'shdim aytib o'taman ishlatadigan kalbasalarim halol yana yaxshilab aralashtirib olamiz xamiri tayyor bu arada tovamizni o'rta olovga qo'yib yaxshilab qizitib qo'yishimiz kerak xamirni endi pishirishga olamiz qizigan tovamizni birozgina yog' yağ solib yog'lab olamiz yog' surib oddiy o'simlik yog'idan xamirini ham qanchalik e, suyuqligini mana ko'rsatib o'tdim xuddi shu ko'rinishda suyuq xamir bo'lishi kerak endi xamirdan oz az ozdan tovamizga quyib pishirishni boshlaymiz xamir qo'yganimizda tez tez e, tovani aylantirib yoyib olishimiz kerak bu arada man ikkita tovaga birdaniga bir vaqtni o'zida pishirdim ishimiz tezroq bitadi va taomimizni dasturxonga tezda issiq holatida tortishimiz mumkin xamir qo'yganimizdan keyin bir birpasda qizarib chiqadi ustilari biroz qotgandan keyin teskarisiga o'girib ikkala tarafini ham tilla rangga kirgunigacha qizartirib pishirib olamiz tovani yaxshi qizitib olganimiz uchun xamir qo'yganimizdan keyin taxminan bir minut ichida qizarib pishib chiqadi bir tomoni teskarisiga o'girganimizdan keyin yana xuddi shu tarzda bir birpasda qizarib chiqadi hamma joyi ichlari to'liq pishadi o'zi yupqagina bo'lgani uchun bir birpasda pishib chiqadi iloji boricha xamirni yupqaroq qilib quyishimiz kerak agar tovaga xamirni yopishtiradigan bo'lsa har bitta xamirni quyishdan oldin tovamizni biroz o'simlik yog'i bilan yog'lab olishimiz kerak yoki bo'lmasa tovalarni turiga ham bog'liq bo'ladi xamir yopishtirish yopishtirmaslik tarkibida ham xamirni yog' bor shuning uchun o'zi umuman yopishtirmasligi ham mumkin hammasini xamiri tugagunigacha xuddi shu tarzda pishirib olamiz va pishgan tayyor quymoqlarimizni kattaroq idishga terib ustma ust qilib bostirib qo'yishimiz kerak shunda tagiga qolganlarini chetlari ya'ni qattiq chiqadigan joylari yani. ham yumshab ketadi bir birini ustiga bostirilgandan keyin hamma joyi bir xilda yumshoqqina judayam mazali yengil tamda chiqadi mana hammasini pishirib tayyor qilib ekranda ko'rsatib o'tdim qanchalik yumshoqligini bu arada anchasi yeyildi ya'ni mani farzandlarim doim quymoq yoki pankek pishirganimda kelib bittadan ikkitadan olib ketib yeyishadi yeyildi va qolganini man videoda oxirida ko'rsatib o'tdim judayam ko'p tez tez tayyorlab turaman farzandlarim eng yaxshi ko'rgan taomlaridan bittasi va sizlarga ham tavsiya qilaman ishonchli har doim o'xshab chiqadigan retseptlardan bittasi nonushta uchun ham juda yam ma'qul keladi bu ayniqsa yumshoqligi to'yimliligi mana qanchalik yumshoqligini ekranda ham ko'rsatib o'tganman hammaga tavsiya qilaman tayyorlab ko'rishlaringizni hammaga yoqimli ishtaha har doimgidek shirin dunyo <laughs> kanalini kuzatishda davom eting videolarimizga layk bosib izoh yozish <laughs> esimizdan chiqmasin va yana keyingi videolarimizda ko'rishguncha <laughs> omon bo'ling